Boshqa xonadonlardan arxitekturasi, go'zalligi va afzalliklari bilan ajralib turuvchi go'zal xonadonimiz. Обзор ini ta'riflashga til ojiz. Barchasini o'zingiz ko'ring va baho bering. Yunusobod tumanidagi yangi elit Oltin meros mahallasida joylashgan noyob xonadonimiz sotiladi. Umumiy yer maydoni 8 sotix, uy maydoni 750 kvadrat metr, 3 qavatdan iborat. Birinchi qavatimizda zamonaviy mehmonxona, keng alohida oshxona, studiya xoll va o'z garderobi hamda санузел i bor master yotoqxona. Shuningdek, bu qavatimizda isitish tizimli basseyn, yozgi oshxona, terrasa va spa bloki ham joy oldi. Ikkinchi qavatimizda uchta master va bitta bolalar yotoqxonasi, har biri garderob va o'z санузел iga ega. Shuningdek, bu qavatimizda kabinet va sokin terrasaga chiqish mavjud. Bu premium xonadonimiz afzalliklarini ta'riflash uchun bir daqiqa judayam kam. To'liq ma'lumot video tuhfamizni YouTube kanalida kuzating va bizga obuna bo'ling.